Mana silos, silos ochildi. O'zi bosilganiga bir oy bo'ldimi, yo'qmi, mana yemish boshlandi. Buqalarga endi yetkazish oson emas. Hamidjon ukam ijodda. Alloh kuch quvvat bersin, ukam. Gap yo'q. Buqalarni boqyapsiz. Skuterlar ham, Abdurasul ham, Abdurahmonni o'zi ham, Hamidjon ham tingan yo'q, a? Gap yo'q, ukam. Xirmoningizga Alloh baraka bersin. Oxiri, ha? Oxiri. Salomat bo'lasiz. Gap yo'q. Obunachilari endi 1000 bo'lsa tezroq. Xudo xohlasa. Bo'ldi, ukam. Salomat bo'lasiz. Obunachilarga mollar yengil yengil qilib beraverasiz, ha? Bo'ldi. Gap yo'q, ukam. Salomat bo'ling. Oh, akalar. Chempionlar, ne chempionlar, akalar, Rossiyadan keltirilgan. Semental partiyamiz, akalar. 23 milliondan 25 million so'mgacha bo'lgan partiyamiz bu. Hammaga assalomu alaykum. Baraka Uz kanali ashaddiy muxlislari, e'tiborlarga bugun biz 2025-yil 1 dekabr, hafta kuniga dushanba, biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchug'oq qishlog'idamiz, ya'niki o'sha arzonchi оптом chi Abdurahmon Ilhomjon ukalarimizni firmasiga kelganmiz. Sizlar uchun sotiladigan 150 boshdan ziyod buqalarimiz bor. Bu birinchi partiyamiz полторашка buqalar, akalar. 26 million so'mdan 38 million so'mgacha bo'lgan buqalarimiz bor. Katta, kichik. Bu yerda mana ikkita gigantimiz bor. Gigantlar narxi 60 million so'mdan kam bor, akalar. Mana tonnali buqalar. 60 million so'mdan kam bor. Mana yerda 38 million so'm, 36 million so'm, 35 million so'm, 26 million so'm. Narxlar shunday, akalar. Birinchi partiyamiz. Sizlarga endi hozir Abdurahmonlar ish bilan ovora keldim o'zim. Shunday keldim, akalar, meni chaqirib hali video qilib ber degan joyi yo'q. Endi bugun bir ikki kun o'zim video qilmay qo'ydimda, ozgina maza qochib qoldim. Maza qochib dam oldim. Bugun aylanib sal atrofni ko'ray, yotavermay deb chiqib sekin Abdurahmonov firmasiga kelib sizlarga buqalarni ko'rsatay dedimda. Kimgadir buqa kerak, topolmay yurgan bo'lsa, mana Abdurahmonnikiga kelasizlar. Buqalar serob, bu katta partiyamiz, akalar. Shunday. Endi ikkinchi partiyani ko'rsatamiz, akalar. Ikkinchi partiyamiz 20 million so'mdan 23 million so'mgacha. Qani, polvon, qoch. Ey, yo'l ber, qoch endi. Suzib yuborsa deb qo'rqasan, mana gigantni ko'rgan odam qo'rqib ketadi. Xo'p, akalar, mana bu ikkinchi partiyamiz, akalar. Bu partiyamizda 20 million so'mdan tortib 23 million so'mgacha bo'lgan buqalarimiz bor. Bo'ylari biri 5 dan, biri 10, biri 15 gacha, akalar, bo'ylari. Mana. Ma'qulmi? Hozir ichkariga kirib bir qator ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Keyin partiyani ko'rsataveramiz. Mana bo'ylari, akalar, biri 10, standart biri 10, biri 15 ligi ham bor, akalar, biri 5 plus. Biri 5 plusdan biri 10, biri 15 gacha bo'lgan buqalar. 20 million so'mdan tortib 23 million so'mgacha bo'lgan partiya, akalar, bular. Shunday. Ko'ryapsizlarmi? Taniq. Rossiyadan keltirilgan Irkutskiyning buqalari. Sifati, sog'ligiga javob beriladi. Доставка si O'zbekiston bo'ylab mutlaqo tegin. Aloqa uchun telefon nomerimiz 90lik 567 80 98, 77lik 267 06 98 raqamlariga xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Endi uchinchi partiyani ko'rsatamiz, akalar. Mana, akalar, bu partiyamiz 23 million so'mdan 25 million so'mgacha bo'lgan partiyamiz, akalar. O'zi 23 million 500 ming so'mdan 25 million 500 ming so'mgacha degan edi Ilhomjon. Men 500 mingdan tushib berasan da, ukam, dedim. Pasini 23 qo'yib, tepasini 25 qo'yay dedi. Ha, mayli, obunachilar uchun ketdi dedi. O'shaning uchun, akalar, sizlarga katta-katta ko'rsatib qo'yaman, ha, buqalarni. Ko'ryapsizlar? Sifati yaxshi buqalarni. Endi kech bo'lib qoldi. Kech bo'lganda ham nima deydi, bekor yotguncha bekor ishla deymiz u, o'sha maqolga bo'ysungan holatda sizlarga ko'rsatib qo'yay dedim. Kelaverasizlar. Buqa olaman deganlar tozasidan, ko'chati zo'ri, zoti tozasi deydi-yu. Pulini ham kelishtirib beriladi. Aytilgan narxlardan kami ham bor, akalar. 23 million so'mdan. 25 million so'mgacha bo'lgan partiyamiz. Xullas, Abdurahmonni uyida 20 million so'mdan 60 million so'mgacha bo'lgan buqalarimiz bor. Aloqaga chiqib kelaverasizlar. A? Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani Puchug'a qishlog'ida. O'sha arzonchi оптом chi Rossiyadan birinchi qo'l olib kiriladigan yigitlar Ilhomjon Abdurahmonlarning firmasida bo'ldik. Aloqa uchun telefon nomerimiz 90lik 567 80 98, 77lik 267 06 98 raqamlariga xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Поддержка ni unutmaysizlar, jigarlar. Bu yil yangi yilgacha 100 mingtaga chiqib olaylik, akalar. 100 mingga chiqish o'ta azob bo'lib ketdi-yu. Sizlar поддержка qilib tursalar hech narsa emas. Allohni izmi bilan xudo xohlasa 100 ming bo'lamiz, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, jigarlar. Silos, silos ochildi. O'zi bosilganiga bir oy bo'ldimi yo'qmi, mana yemish boshlandi. Buqalarga endi yetkazish oson emas. Hamidjon ukam ijodda. Alloh kuch quvvat bersin, ukam. Gap yo'q. Buqalarni boqyapsiz. Skuterlar ham, Abduraslam Abdurahmonni o'zi ham, Hamidjon ham tingan yo'q, a? Gap yo'q, ukam. Xirmoningizga Alloh baraka bersin. Oxiri, ha? Oxiri. Salomat bo'lasiz. Gap yo'q. Obunachilari endi 100 ming bo'lsa tezroq. Xudo xohlasa. Bo'ldi, ukam. Salomat bo'lasiz. Obunachilarga mollar yengil-yengil qilib beraverasiz, ha? Bo'ldi. Gap yo'q, ukam. Salomat bo'ling.